Assalomu alaykum, hurmatli Xonquz uz YouTube kanalimiz a'zolari. Mart oyi 2022-yilning mart oyi. Biz yo'ldamiz. Xudo xohlasa bugun qovun sopini barcha jami ko'chalarini yo'l yo'lakay loyihasi doirasida ko'rsatmoqchimiz. Sizlardan bittagina iltimosimiz, shu like bilan albatta kommentariyada nimadir yozib qoldiring. Tanish joylar uchrab qolsa albatta yozib qoldiring. Bo'layotgan o'zgarishlar, bo'lgan o'zgarishlar to'g'risida yo'lda bir tanishingizning mashinasi uchrab qolsa ham yozib qoldiringki, mana shu video ko'proq odamlarga tarqalsin. Qo'nsopi tomonga tepadan tushar ekanmiz. Yo'lda Xotamjon aka doktor haj ziyoratidan kelganligini ko'rib turibmiz. Mana uni yo'qlab kelishibdi. Ziyoratlari qabul bo'lsin deymiz. Jahongir akaning dadalari. Albatta like bosishni unutmanglar. Agar kanalimizda shunchaki mehmon bo'lib ushbu video tomosha qilayotgan bo'lsangiz, like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. 10-11 mart kunlari mana ayrim joylarda, demak, o'riklar gulladi ozmoz ayrim joylarda, lekin bodomlarimiz qiyg'oz gullab turibdi hozir. Xudo xohlasa dehqonchiliklarga ham baraka bersin. Xudo barcha xorijdagi hamda xorijda mehnat qilayotgan yoki o'qiyotgan barcha musofir yurtdagi birodarlarimizga salomlarimizni yo'llab qolamiz. Sog' salomat bo'linglar. Ayniqsa biz Janubiy Koreyadan turib kuzatayotganlar yoki Rossiya Federatsiyasi yoki Yevropa davlatlarida turib kuzatayotganlar bo'lsa, albatta salomlarimizni yo'llab qo'yamiz. Nech bo'linglar, yaratganda panohida bo'linglar. Xo'p, Didor to'yxonasi tomonga yetib kelib qoldik. Bu joyda ham Nasir tog'a hajdan kelishgan, mana ziyoratlari qabul bo'lsin deymiz. Mehmon mizmonlarni kutishib, kelgan ketganlarni kuzatishib turishdi. Demak, davomidan shu joydan o'ngga qarab tushib ketamizda. Tushib ketsak, domla mana ko'chada turibdi ekan. Yaqinda o'sha tug'ilgan kunida syomka qilgandik. Assalomu alaykum, ahvol yaxshimisiz? Xo'p. Mana shu ko'cha, Terakzor ko'chasi, yarmi boshqacha nomlanadi. Hozir nomini ham ko'rib o'tib ketamiz. Qo'rg'ontepaga qarashli, Maydon mahallasiga qarashli joyi. Chap tomoni, ekranimiz chap tomonida Maydon mahallasi Qo'rg'ontepaga qarashli, o'ng tomonida Xonqiz qishlog'i O'zbekiston mahallasiga qarashli ko'cha. O'quvchilar maktabdan qaytyapti. Urinyapti. Hasanboy aka ham ko'chada teryotyapti. Salomlik deymiz. Va Maydon ko'chasi ekan. Chap tomonimiz Maydon ko'chasi, o'ng tomonimiz Terakzor ko'chasiga, Bunyodkorga kiradi, mancha Bunyodkor ko'chasiga kiradi. Umuman qovun sopi yoki Qabul Sufi nomlanadigan ko'chani nomiga ham qiziqib ko'rdik. Nimaga aynan qovun sopi deb nomlangan? Desek, ayrimlar Qobil tog'a yashagan, Qobil Sufiyni avlodlari birinchi dastlab shu joylarda yerlarda o'zlashtirgan degan taxmin ilgari surishyapti, lekin bu taxmin ham haqiqatga yaqin. Qobil tog'ani avlodlari hozirgacha borligi to'g'risida ma'lumotlar bor. Xudo xohlasa bu yo'nalishda ham ish olib boramiz. Albatta, nima uchun qovun sopi deb atalganligini haqiqatga yetishga harakat qilamiz keyingi dasturlarimizda. Sizlardan iltimos, faqatgina mana shu videoga like'larni bosib, podpisatsiyani tugmasini bosib qo'ying. Shunchaki agar mehmon bo'layotgan bo'lsangiz, albatta bizni yiroqlashmang. Xonqizda mana shu Farg'ona vodiysidagi eng so'nggi yangiliklarni berib borishga harakat qilamiz. Maqsadimiz ezgu, kimdir oilasini yoki xotin bola chaqasini ko'rsatish emas, xorijdagi birodarlarga shunchaki sog'ingan ko'chalarda yoshlik o'tgan mahallalarda hamda
umuman uylardagi, ko'chalardagi o'zgarishlarni ko'rsatib o'tdik, xolos. Ko'chalar asfalt emas, lekin tekis mana soy oqyapti. Shunday ekan videoni yaqinlashib qoldik. O'z qo'shiqlari bilan dasturlarimizda Ahroxo'ja Mo'ydinov sizlarni xushnud etadi. Marhamat, birgalikda eshitib, mazza qilib yo'llang. Thank you.
kırmız tamlar kar, sürüm sürüm bağlar kar, hayrette dağlar kar, çeşit arasında. Kimler için uyandı?
kollarımda suratim. Bugün toyunca yig'lamasman göz yoshim. Daryolarga to'lsa ham ayrilikning og'rig'i, yomon bo'lsa ham qaydan keldi sevgilim, ikkimizga tengidan bu jafo. Hayır deyman sevgilim, alvidalar sevgilim, alvida. Merhaba, İşk derdiye muhtala, etti endi bu derdim bedava. Yaratganim aro yo'lda zori sarson bo'lmay ulay. Atir gulim atring qayga taraladi, bog' seni kimlar saraladi.
Bolalik çağımda baxtiyar olmağım mümkün idi taqdir kılmağım. Selamun aleyküm, şerine geçeyim sen, şerine geçeyim senden dağı geçeyim siz. Thank you.
Thank you.
Siz çarçınız ne işte?